Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Navroz radio kanalida siz bilan diydorlashib turgan ekanmiz. Ana shu onlarni siz u bizga bergan Alloh taologa hamd va sanolar aytamiz. O'zotning so'nggi rasuli Muhammad alayhi salomga Allohning salovati va salomlari bo'lsin. Payg'ambarimizga ergashgan sahobalar, tobiinlar va ulardan keyingi solih insonlarga Parvardigorimizning rahmatlari yog'ilsin. Xolislik sari dasturining navbatdagi sonini tinglar ekansiz, biz g'ariblarning ham haqimizga duo qilib qo'yishingizni so'raymiz. Chunki Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam o'z hadis shariflarida duo ibodatdir deganlar. Bir mu'min boshqa birodariga yaxshilik tilab Allohdan xolis so'rasa, inshaalloh Parvardigorimiz bu duoni ijobat aylaydi. Payg'ambarimiz o'g'itlari. Imom Zahabiyning katta gunohlar kitobida kelgan navbatdagi gunohning nomi o'z joniga qasd qilish deb ataladi. Ya'ni johillarga o'xshab o'zingizni o'zingiz o'ldirmangiz yoki o'zingizni halokatga tashlamangiz deyilmoqda. Amr ibn As radhiyallohu anhu ushbu oyatni sovuq shamollash xavfi bo'lganda tayammum qilishga ta'vil etgani va payg'ambar sallallohu alayhi va sallam bunga e'tiroz bildirmagani yuqoridagi fikrni tasdiqlaydi. Ayrim ulamolar o'zlaringizdan murod dindoshlardir. Zero mu'minlar bitta jon odam kabidir. Oyat bir-biringizni o'ldirmangiz degan ma'noda deyishgan. Alloh taolo albatta Alloh sizlarga mehribon bo'lgan zotdir degan. Ya'ni sizlarga bo'lakcha mehribon bo'lgani bois ayrim ishlarni buyurdi va ayrim ishlardan qaytardi. Nisa surasining 30-oyatida mazmunan shunday so'zlar bor. Kim haddan oshib zo'ravonlik bilan shunday ishlarni qilsa, biz uni do'zaxga kiritajakmiz. Bu Alloh uchun oson bo'lgan ishdir. Ya'ni kimki Alloh qaytargan ishlarni qilsa, jumladan botil yo'llar bilan mol yesa yoki nohaq qon to'ksa, Alloh uni do'zaxga mahkum qiladi. Jundub ibn Abdulloh radhiyallohu anhu dan rivoyat qilinadi. Payg'ambar alayhisalom aytdilar: "Sizlardan ilgari o'tganlardan bir kishi jarohatlandi. Besabrlik qilib pichoq oldida qo'l tomirini kesib tashladi va ko'p o'tmay qon yo'qotib vafot etdi. Alloh bandam nafsi joniga qasd qildi. Unga jannatni harom qildim" dedi. Muttafaqun alayh. Abu Hurayra radhiyallohu anhu dan payg'ambar alayhisalom aytadilar: "Kimki tog'dan o'zini tashlab o'z joniga qasd qilsa, u jahannam olovida mangu abadul abad o'zini pastga tashlaydi. Kimki zahar ichib o'z joniga qasd qilsa, u qo'lida zaharini tutib, jahannam olovida mangu abadul abad o'zini zaharlaydi. Kimki o'zini temir bilan o'ldirsa, u qo'lida temirini tutib, jahannam olovida mangu abadul abad u bilan o'zini uradi." Buxoriy, Muslim va boshqalar rivoyat. Sobit ibn Zahhok radhiyallohu anhu dan Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytdilar: "Mu'minni la'natlash uni o'ldirish bilan barobardir. Kim bir mu'minni kofirlikda ayblasa, uni o'ldirgandek bo'libdi. Kimki o'zini biron narsa bilan o'ldirsa, qiyomat kunida o'sha narsa ila azoblanadi." Buxoriy hamda Muslim rivoyati. Bir kishi jarohatining og'irligiga chidolmay o'limini tezlatib, qilichining tig'i bilan o'zini o'ldirdi. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam u haqda "U do'zax ahlidandir" dedilar. Buxoriy hamda Muslim rivoyati. Alloh taolodan bizlarni hidoyatiga yo'llamog'ini, nafslarimiz yovuzligi va amallarimiz yomonligidan saqlashini so'raymiz. Albatta, u saxovatli, marhamatli, mag'firatli va rahimli zotdir. Sahobai kiromlar. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam bilan davrdosh bo'lgan, u zot sharifning o'zlaridan tahsil olgan ashobi kirom mu'minlarga ommatan xitob qilmishlar. Bugun navbat payg'ambar alayhisalom bilan yonma-yon yurgan va kibor sahobiylardan biri hisoblangan Ubay ibn Ka'b hamda Abu Umama radhiyallohu anhu ning o'g'itlariga quloq tutaylik. Ubay ibn Ka'bning yo'g'itlari. Mu'min 4 vasfga egadir. U boshiga musibat kelsa sabr qiladi. Bir ne'mat berilsa shukr qiladi. Gapirsa to'g'ri gapiradi va adolat bilan hukm chiqaradi. Mu'minning 5 narsasi nurdir. Mu'min kishi haqida Alloh nurun ala nur, ya'ni nur ustiga nur yog'dirgan. Shuning uchun mu'minning yaxshi so'zi nur, bilimi nur,
kirgan yeri nur, çıkar joyi nur va qiyomat kuni boradigan joyi nurdir. Kofir esa besh zulmat ichidadir. Uning so'zi zulmat, ishi zulmat, kirgan va chiqqan joylari zulmat. Qiyomat kuni borar manzili zulmatdir. Abu Umar radhiyallohu anhuning o'g'itlariga quloq tutaylik. Sulaym ibn Amr radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, Abu Umar bilan Shomda bir dafn marosimida birga edik. Janoza o'qilgach, mayitni ko'ma boshladilar. Shunda Abu Umar al-Balahi baland ovozda dedilarki, "Ey insonlar, bugun siz yaxshilik va yomonliklar ajratib olinayotgan hayot uyida yashamoqdasiz va qabrini ko'rsatib juda yaqin bir kunda boshqa uyga, mana bunday qabrga ko'chib o'tishga majbursiz. Bu qabr yolg'izlik, qorong'ulik uyidir. Bo'rilar uyidir. Siqilish va tanglik, qiyinchilik uyidir. Bu yerdan esa qiyomatning mushkul, qiynoqli maydonlaridan biriga o'tasiz va u yerda Allohning amri kelguniga qadar ushlanib turilasiz. Bu uzoq kutish asnosida bir necha yuzlar oqiradi, bir qanchasi esa qorayadi. Shundan so'ng yana boshqa bir maydonga ketasiz. U yerda sizni qorong'u zulmat bosadi. Keyin nur tarqatiladi. Bu nur faqat mu'minlarga beriladi. Kofir va munofiqlar bu nurdan benasibdirlar. Alloh subhanahu va taoloning kitobidagi yoki kofirlarning qilgan amallari ustma-ust to'lqin va uning ustida qora bulut qoplab olgan dengizdagi zulmatlarga o'xshaydi. Ular ustma-ust zulmatlardir. Qo'lini chiqarib qarasa, uni ko'ra olmas. Kimga Alloh nur, ya'ni omonlik bermasa bas, uning uchun hech qanday nur yo'qdir. Nur surasining 40-oyati mazmunan tarjima qilinganda shunday so'zlar kelib chiqadi. Ushbu oyat karima bunga ishora etmoqda. Ukun xuddi ko'r kimsa ko'zi ko'radigan kishining ko'zidan foydalana olmaganligi kabi, kofir va munofiq kimsalar mu'minning nuridan foydalana olmaydilar. Ukun erkak va ayol munofiqlar mu'minlarga qarata, bizga qaranglar, biz ham sizlarning nuringizdan ozgina olib foydalanaylik deydilar. Ularga ortingizga qaytib nur istangizlar deyiladi. Ushbu so'zlar Hadid surasining 13-oyatida kelgan. Holbuki bu munofiqlar aldanishlari uchun bir hiyladir. Shundan so'ng munofiqlar nur tarqatilgan joyga qaytib kelsalar ham, u yerda hech narsa topa olmasdilar. Va yana bir bor qaytayotganlarida, so'ng ular bilan mu'minlar o'rtasida darvozali bir devor urilurki, uning ichida rahmat, tashqarisida esa azob do'zax bo'lur. Hadid surasi 13-oyat. Mazmuna tarjima qilingan.